Kembridjdagi serxasham muzey ellenistik davrga oid hayratlanarli kolleksiyalarga ega. Yevropada ham, yaqin va o'rta sharqda ham madaniyatlar uyg'unlashuviga sabab bo'lgan ellenizm o'ziga xos noyob meros qoldirgan. Bugungi kunda bu meros dunyoning deyarli barcha yirik muzeylarida saqlanmoqda. Osiyo va Yevropa madaniyatlari o'rtasidagi madaniy muloqot Fitzwilliam muzeyi kolleksiyasida juda yorqin ifodalangan. Muzey toplamlarida olimlarning fikricha O'rta Osiyoda yaratilgan ellenistik davrdagi Baktriya zargarlik buyumlarining noyob kolleksiyasi mavjud. Muzey hujjatlarida muzeyda namoyish etilgan ellenistik zargarlik buyumlari aynan qayerda yaratilgani haqida aniq ma'lumotlar yo'q. Biroq toplam materiallarni o'rganayotgan olimlar bu bezaklarning kelib chiqishi Osiyo chorrahasida joylashgan davlatlar bilan bog'liqligiga aminlar. Ushbu qimmatbaho toplamni muzeyga kolleksionerlar sovg'a qilishgan. Bu san'at asarlarining 6-tasi ilgari Sidney Rene Curto xonimga tegishli bo'lgan. Metsenant sifatida u zargarlik buyumlarini 1931-yildagi Ermitaj buyumlari ulgurji savdosi paytida Londondagi Sotheby's auksionida sotib olgan. Ular orasida Afinaning boshi tasviri tushirilgan katta oltin medalyon bor. Uning badiiy tasviri Yunon zargarlik san'atida juda mashhur bo'lgan. Ma'lumki, san'atga, ayniqsa savdo yo'llari chorrahasida joylashgan O'rta Osiyo shaharlaridagi san'at asarlariga qadimgi Yunon, Markaziy Osiyo va Hind madaniyatlari sezilarli ta'sir ko'rsatgan. Medalyon butun yuzasi bo'ylab boy bezatilgan. Kompozitsiyaning markazida katta doira joylashgan bo'lib, unda dubulg'a kiygan Afinaning boshi qavariq uslubda bo'rtirib tasvirlangan. O'sha davrlarda bezaklarga ramziy ma'no berilgan. Bezaklarda qadimgi dunyo afsonaviy qahramonlarining tasvirlari bo'lganligi ajablanarli emas. Ular o'ziga xos tumor edi. Medalyon milodiy 3-asrga tegishli bo'lgan. Quyma uslubdan foydalangan holda qadimgi yunonlarning qanotli sevgi ma'budlari erotlar tasviri bilan oltin sirg'alar yasalgan. Ular odatda yirik qanotli o'smirlar ko'rinishda bo'ladi. Kichkina haykalchalar diskka to'p bargul shaklida osilgan. Erotlar shaklidagi osmali shunga o'xshash tilla sirg'alar Davlat Ermitaj muzeyida saqlanadi. Milotdan avvalgi 3-asrga tegishli deb hisoblanadigan bu sirg'alar 1838-yilda Pantikapeya qo'xna qabristonidan topilgan. Zargarlik buyumlaridan yana biri ohu yoki echki boshi tasvirlangan tilla sirg'alardir. Ular qadimiy ustalarning yuksak mahoratini namoyish etadi. Gerakl tugunlari ifodalangan tilla bilaguzuk ham kolleksiyadagi noyob buyumlardan biri hisoblanadi. Gerakl tugunlari deb ikkita vertikal tasmaning o'zaro bog'lanishiga aytilgan. Bilaguzuk turli o'lchamdagi 6-ta sher boshi bilan bezatilgan. Ulardan 4-tasi ikkala tomondagi Gerakl tugunini yakunlagan va 2-ta kattasi mahkamlagich rolini o'ynaydi. Qadimgi Yunon afsonalari qahramoni Mennada tasvirlangan 6 gurzi ham o'ziga xos. Ushbu zargarlik buyumlarining alohida xususiyati qimmatbaho toshlarning yo'qligida. Ular sof oltindan zarsim va zig'iriq yordamida nafis ishlangan. Muzey hujjatlariga ko'ra, ellenistik zargarlik buyumlarini muzeyga sovg'a qilgan saxovatpesha insonlardan yana biri Karingotin xonim bo'lgan. 1970-yilda u muzey kolleksiyasiga ko'za va delfinli ikkita tilla osma marjon sovg'a qildi. Xuddi shunday osma sirg'alar Afg'oniston shimolidagi Tillatepa qabristonida ham topilgan. Bu haqda Afg'oniston va Turkmaniston hududidagi Baktriya qazishmalarini o'rgangan taniqli arxeolog Viktor Saryanidi o'zining Afg'oniston nomsiz shohlarning xazinalari deb nomlangan tadqiqotida yozgan. Oltin ellenistik zargarlik buyumlari Fitzwilliam muzeyining faxri bo'lib, sharq va g'arb madaniyatlari uyg'unlashuvini ifodalaydi. Shuningdek, o'sha davr zargarlik san'ati mahoratining yuqori darajasini tasdiqlaydi. Fitzwilliam muzeyi kolleksiyasida amaliy san'at asarlari ham bor.